budilnik sossiz eng buyuk ixtirolardan biri. Lekin 9 daqiqadan so'ng bu qo'ng'iroq ovozi yana jonlanadi. Ammo yanada ko'proq uxlashni istaysiz. Shuning uchun yana keyinga qoldirasiz. Buni bir necha marta amalga oshirasiz va bu doira tinmay aylanaveradi. Oxir-oqibat uyquga to'ymaslik bilan tugaydi. Yetmaganidek, kechiktingiz ham. Budilniksiz fantastik dunyoda biz o'zimiz uyg'onamiz. Tana bizni uyquga ketkizadigan va uyg'otadigan mexanizmlarga ega. Ertalab tana 1 soat avval tabiiy uyg'onishga tayyorlana boshlaydi. Harorat ko'tariladi, uyqu osonlashadi, dopamin va kortizol ajralib chiqadi. Bu bizni butun kun davomida energiya bilan ta'minlaydi. Soat bonglar bilan bog'liq muammo shundaki, ular ko'pincha uyqu davrini buzilishiga sabab bo'ladi va bu jarayonlar uzilishini boshlaydi. Ayniqsa sizda jadval bo'lmasa, soat jiringlayapti. Tana esa hali tayyor emas. Bu xorg'in holat uyqu inersiyasi deb ataladi. Uyg'onish bosqichiga qarab turli kuch bilan namoyon bo'ladi. Qanchalik chuqurroq bo'lsa, shunchalik ko'p uxlashni xohlaysiz. Lekin bongni takrorlash tugmasi zarar yetkazish ehtimoli ko'proq. Axir siz yana o'rningizga yotganingizda tana yanada chuqurroq uyquga ketadi. Uyg'onishga tayyorgarlik ko'rish o'rniga qattiqroq uxlab qolishga intiladi. Natijada ikkinchi qo'ng'iroqdan keyin siz ko'proq uxlashni xohlaysiz va buning oxiri ko'rinmaydi. Xulosa shuki, birinchi signalni kechroq o'rnatganingiz va uyquni buzmaganingiz ma'qul. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, uyquning bo'linishi tanadagi energiya tiklanishini oldini oladi va uyg'oqlik paytida bezovtalikka olib keladi. Shu sababdan agar siz oxirgi yarim soatlik uyquni to'xtatsangiz, kun bo'yi xorg'in bo'lasiz, ishlay olmaysiz. Yana nima qilish mumkin? Reja bilan uxlashga harakat qiling. Charchoq faqat uyqu yetishmasligi va chuqur uyqudagi uzilishlar bilan bog'liq emas. Doimiy rejimning yo'qligi ham buning sabablaridan biridir. Bizning tanamiz aniq rejani yaxshi ko'radi. Har kuni ertalab bir vaqtning o'zida turing, jumladan dam olish kunlari ham. Bir necha hafta ichida organizm aniq vaqtga moslashadi va budilnik umuman kerak bo'lmay qoladi. Agar sizga biroz uyqu yetmagandek tuyulsa ham, yana qaytib o'rningizga yotmang. Tezroq o'rningizdan turing. Yuz qo'llaringizni yuvib, yangi kunni yaxshi kayfiyatda qarshi oling. Axir aytishadi-ku, tonggi havo dardga davo deb. Videoga like bosing. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni qoldiring. Ekspert media kanaliga obuna bo'ling.